to'g'ri gap gapirishdan cho'chishni yo'qotish kerak. To'g'ri gap uchun jazo olinmaydi degan xulosaga kelish kerak. A biz 5 yil oldin ham to'g'ri gapni eshituvchi emas. To'g'ri gapni ayt demaymiz, eshituvchi qo'rqadigan bo'ldi. Ba'zilardan men so'raganman, nimaga qo'rqasizlar? Qo'rqmaydigan narsalardan ham nimaga qo'rqadigan bo'ldingizlar? Yo, ko'rib o'tiribsiz-ku. Faloncha to'g'ri gapni aytgan ekan, unday bo'libdi, bunday. Bu kechagi gap. A bu xalqni xotirasida har qanday haqsizlik, har qanday zulm muhrlanib qoladi. To'g'risini aytganda, haqiqat uchun bir tan, bir jon bo'lib kurashishga bizni xalq hali uncha tayyor emas. Ana shu ruhni tiklash kerak, ya'ni birovga qarshi kurashish uchun emas, o'zingni muhofaza qilish, bu g'addor dunyoda erkin yashashing uchun shu ruh bo'lish kerak. Ham manfaatni o'ylab, ham muvaffaqiyatni ko'zlab, ham haqiqatni aytaman deyish bu xomxayol. Haqiqatni yuki nihoyatda og'ir, ko'p kishi ko'tara olmaydi uni. Haqiqatni aytish uchun, haqiqatni kurashish uchun to'g'risini aytaymi? Kafan yelkada bo'lish kerak.